Ben başlangıç dolu okumasından ham xarid qilsa bo'ladi. Do'stlar. Bank aralashmasdan turib. Nima deysizlar? Kurtkam yemaslab bir gazini bosib olaymi? Ya'ni halol narsa savdo deymiz-ku. O'shanaqasi ham joriy etilgan. Bombasi bor. Şunu 18.900 ligini hem harit kısa bu. Bu kütülmeyen sava bölgede eğer pasta kamintaları yazıp kaldırıydı. Bir oraylıyım herkese muhtemelen. Bir oraylıyım. Lada müddetini kopraklaşı mümkün. Üç yıl geçişi mümkün. Assalamu alaikum. Barakat Uz YouTube kanalı abunatçıları. Sizler için bücretli avtomobil topu verdim. Görüp durun yerlerde. Kürtkem yemez. Acayip maşindeyken. En kızığı bunun arkı 18.900 dolarına satıp alış mümkün boyunca komplektasyası borç bu. Ben oturken avtomobilde. Hazır ki körüp durgen ilerisi 20.000 dolar. Üyen plüge stoyut kalade elbette. Avtomobil hakkında toluk malumat bergenimiz video rolü devam eder. Ve satıp alış üslubları hakkında malumatlar bugün. Video dike oramız dedin like basıp etsinler. Ne deyisiler? Kürtkem yem asla bir gazını basıp araya mı? Hamma ya rahmet videoda başladık. Sizlerge kürsat edin avtomobilimiz Isles Shine. Yani Monza'nı ya ki Honda Crider ya ki Ungoşa Yemsolçu Navarro Çinli Gentra'da. Lada sınıfı deyken avtomobil. Sizler malumatlarını verişti. Dostumuz yordam verelim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sağ olun. Sağ olun. Tanıcağınız soğukkını. Rahmat. Yengiliyle yaratıp, halk hizmetli çerçeveyi yine. Hoda halası yakışa ki. Hoda halası. Şu maşinanın bir malumatlarını abunatçılarımızın yetkisi. Oldu oldu. Karın, bu şahin maşinamızı köpçelik biledi. Kurgen. Lekin bu kompliktası, başka kompliktası. Yani ko'pchilik kutayotgan arzonroq komplektatsiya. Ya'ni atmosferli motor, 1.5 atmosferli motor va 116 ta otkichi bor. Oldi prvitlik mashinamiz. Narxiga ancha-muncha yaxshi, nima deydi, yengillab qolgan, ko'pchilikka ma'qul keladigan narxda kelyapti. Undan tashqari yana bombasi bor. Shuni 18.900 ligini ham xarid qilsa bo'ladi mijozlarimiz. 18.900. Hozir bunisi 20.000 ligi. Bunisi 20.000 ligi. 18.900 ligi ham olib kelib beramiz aka. Olib kelib. Sal komplektatsiyasi boshqacharoq bo'ladi. Yana bitta ikkita pozitsiya deymiz-ku, haliga Nexia 1, Nexia 2, hali Nexia 1 emas, Nexia 1 ning o'zida 1-chi pozitsiya, 2-chi pozitsiya ancha boshqa. Bu mana shu e'tibor bergan bo'lsangiz, birda hozir, hozirgi kun holatda 1.5 turbo varianti bo'lyapti va 1.5 atmosfera varianti. Atmosferni. 18.900 lik bo'lsa, 1.5 atmosferli motor, faqat paket, komfort paket bo'ladi. Mana shunaqa. Mana shuni mashinamiz hozir tappa tayyor, hozir issiqda keldingiz o'zi ham. Hozir yuvilgan olib kiryapti mana. Farqlari mana joyda oranjiviy bo'lgan, avvalgisi sariq rangda edi. Mana bu ledlari hozirroq o'zgarish bor, lekin led hali ham led bo'lib turibdi. Lekin mashinani qarang, qanaqa chiroyli, qanaqa haqiqatan diskalari. Diskalari ham umuman murdasiga e'tibor bering, mana quyosh botishida qanaqa ko'rinyapti aka. Juda chiroyli yapti. Ana qarang, ichlari ham o'zgargan. Buni razmeri bitta kichikroq, 16 razmer. 16 razmer. Avvalgisi 17 edi. O'zgarish mana shu joyda. Lekin orqa tomonlariga e'tibor bering. Orqalari o'ta seriyozni ishlangan, to'g'risi o'zimga juda yoqadi. O'tkir burchakli mashinada bu. Juda ham burchaklar ko'p ishlatilgan. Mana shuni 20 mingga olsiz bo'ladi. 20 ming dollarga. Ha, faqat yana avvalgisidan yana nima farqi bor desiz, mana bunda spoilerchasi yo'q. Spoiler endi kimgadir kerak, kimgadir kerak emas. Kerak odam yopishtirib olsa ham bo'ladi. Bu yopishtirasiz ham bo'ladi, 100 dollarga spoiler qo'ydirib olsangiz bo'ladi. Lekin difuzor. O'sha podveskalarimiz, o'sha podveskalar yumshoqligi zo'r, balon razmeri kichraygan, diskan razmeri kichraygan hisobiga yana ham yumshoq bo'lgan. Ha. I yukxonasi 500 litrga uradi. Agar mabodo haliga propan qo'ydiraman, metan qo'ydiraman desa, hozir ichkarini bitta ko'rsatib o'ray. Propan, metanchilar. Endi to'g'risi, bu sinfdagi avtomobilga ko'pchilik sizlayotgan narsani qo'yib minadi, ya'ni. To'ppa to'g'ri aka, mana shuning uchun biz o'zimizda xalqchilda bu qarang, mana kattaligini qarang. 500 litr atrofida buni yukxonasi. 500 litr atrofida yukxona, pastlarini ham bir ko'rsataylar, M komplekt zapasiga. Xullas. Eng qara, eng muhim jihati bu mashinalarda garantiya bor. Agar ko'chadan men ularni yomonlash niyatim yo'q hech birini. Monza yoki Honda Crider olib keladigan bo'lsangiz, hozirgi kunda ularni bironta rasmiy distributori yo'q O'zbekiston bo'yicha. Hammasi siz yoki sizni qarindoshingiz yo misol uchunda tanish bilish degan. Tanish bilish olib beradi. Bularda esa bizada rasmiy Dongfengni bizada distributorligi bor, ya'ni rasmiy kafolat beramiz, 3 yil yoki 100 ming garantiya beramiz. 100 ming probeg. Ha, 100 ming probeg. Undan tashqari mana uni urib olsangiz, qirib olsangiz, zapchasi muammo bo'lmaydi. Zapchasida muammo yo'q. Biz endi oldindan shug'ullanganmiz bu bilan. Mana shuni sali GS degan universalni kuzov mashinasi ham kelgandi. Bu ham zakka, u kelib boshladi. Shuni crossover aka. Kimgadir sedan yoqmaydi-yu.
kimdir? Seni yoqmasa. Tepada yurgisi keladi. Ha, tepara olib minaman desa unisi ham kelyapti aka. Balatroq deyman. Bemalol tavsiya etsak bo'ladi. Eng muhimi buni ichini ko'ring aka. Ichiga qanaqa o'zingizni baho bering aka. Bitta chiroyli gap bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Dizaynni bitta ko'ringlar. Menimcha, aka siz buni ichiga qarang. O'rinji uy oq va qora. Qoradan foydalaning. Bu nesine tasavvuf tıkarıyla maşinada bu. Ne bu? Patsuetke minemen de gelmesin maşinada. Oturuyla Allah. Kukkizge nasıl? Bineyle yani dostlar. Ya bana karayın. Joylar neyim karayın? Ok ok ok. Bir ok kora ge kora. Bu kütülmenge savağı bu lan. Eğer pasta kemin tarihli olsun kaldırıyla. Bir oraylıyım akışım bitti maşinada. Bir oraylıyım. Ha, xudolasak. Bir varsa ham minvaras. Obunasiga duo qilib turinglar. Kiyimimga moslab mashina olyapsizmi? Kiyimimga moslab mashina olyapman. Hamma shimiga moslab tufli olsam, kiyimimga moslab mashina olyapman. Bu tasodif albatta. Hammamiz yanasi qilsin, do'stlar. Salonni ko'ringlar. Yaxshi kayfiyatda, shuni tavsiya. Mashinani davom etamiz do'stimiz bilan albatta. Xo'p, buni yordamchi funksiyalari, salon haqida qisqacha ma'lumot bersak. Salonida qarang, ko'ryapsiz, koja, ya'ni charm elementlari, unaqa materiallarimiz yo'q. To'g'ri plastiklardan foydalanilgan. Bunaqa budjet sinfidagi mashinalarda bunaqa bo'lishi tabiiy hol. Buni qabul qilishimiz kerak. Va lekin plastiklari ham unaqa qirilib ketadigan plastiklar. Mana tirnog'im bor. Mana. Normalni, ular yaxshi. Nima deydi? Stoit narxiga ya'ni mana oldindan ko'ringlar-da do'stlar, mana shu joydan ko'rishni yaxshi ko'raman men avtomobilni. Stop start. Stop start bor. Kruz kontrollari bor. Kruz kontrol bor. 6-talik avtomat korobka. Rus tili monitorimiz. Eng asosiylaridan biri bu narsa bor. Rus tili monitor. Hozirgi kunda yangi kelyapti, ya'ni Xitoydan kelayotgan mashinalarda hozir. Kitoyski bo'ladi aksariyatidan. Bularda rus tili. Ham qarang, kameraning kattasiga yetib oldi. Kameraning kattasi do'stlar. Kamera ancha qoldim. Ancha muncha yaxshi, zo'r. Bahosi va luki bor bu yerda. Mana bizni temperaturalar uchun luk bor. Luk bor. Bemalol. Ve faralar LED ve avto faralar bor. Aha, avtomatik. Kunda qorong'i vaqtida, ya'ni tunda o'zi galogen yo'q, e'tibor beradigan bo'lsangiz, avto klimat kontrollarimiz bor hattoki. Ha, klimat kontrol, kruz kontrol, avtomobil ancha-muncha yordamchi funksiyalar bilan boyitilgan. Tablolarimiz ham displeyli, ko'rib turibsizlarli. Analog yo'q mana. Ha, displeyli. Smart. Mashina xohlasa chiroyli. Eng qizig'i buni yoqqan joyi narxi menga yoqyapti hozirgi kunda misol uchun 20 mingga 20 mingga bosib oradigan joyi. Xo'p, endi 20 mingga bosib olmaganlarga nima qilamiz aka, bir imkoniyatlar bormi? Endi hozir aynan bu modelimiz endi yaqinda keldi. Hozircha foizsiz to'lashimiz bunga ochilgani yo'q. Lekin salonimizga kelsa, bundan yo bundan tashqari mashinalarimizga hammasiga umuman boshlanish to'lov qilmasdan ham xarid qilsa bo'ladi. Do'stlar, bank aralashmasdan turib naqdga yoki foizsiz bo'lib to'lashga, ya'ni halol nasiy savdo deymiz-ku, o'shanaqasi ham joriy etilgan. Joriy qilingan. Uni ham 2-3 xili bor. Qaysi ma'qul keladi? Narxi bir xil stabilni turadiganimi yoki mayli, yo'q, o'zgarmaydi nasiy savdoda. Oldindan kelishib oladi, hozirroq ko'tariladi, muddatini ko'proq qilish mumkin, 3 yilga deyish mumkin. Mana shunaqa joylari bor. Bemalol bizning avtosalonimizga kelib xarid qilsa bo'ladi. Pastdagi raqamlarga albatta telefon qilinglar do'stlar. Do'stimiz aytganlaridek, buni bundan ham sal arzonroq paket keladi, ya'ni 18900 deymiz. 18900 dollarga yoki 20000 dollarga ko'rib turgan komplektatsiyalarni bemalol sotib olasiz. Bundan tashqari turboligi, spoilerligi bor, u 23000 turadi. 23000 dollar. Endi unda ham ancha-muncha yordamchi funksiyalar yoki boshqa qo'shimchalar bo'lishi mumkin. Lekin avtomobilni tashqi ko'rinishi, murdasi, interyeriga ayniqsa gap bo'lishi mumkin emas, lekin kurtkam ham mos yaxshi rangda ekan. Do'stim, sizga kattakon rahmat avtomobil haqida to'liq ma'lumot berganingiz uchun. Alloh tanjamingiz sog' qilsin, salomat bo'ling, charchamang. Do'stlarimiz, pastdagi raqamlarga albatta aloqaga chiqqaninglarda Barakot UZ YouTube kanalini aytish yodingizdan ko'tarilmasin. Sizlar bilan tilab oldi bo'ldi. Hammaga rahmat.